Ol, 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 ani beraman shu bolayu. Assalomu alaykum. Bir minutga mumkin? Assalomu alaykum. Yaxshimiz, qarab oling. Voy, съёмка qilyapsizlarmi? Ha, ani feromonchi bolami deysiz? Ha. O'sha bolasiz. Bugun sizga turishingiz hech pul emas, boshqa savollar beraman. Xo'p, bemalol. Har doim ani Raybonda qizlarni olasiz. Uyushtirilganmi yo qanaqa u? Yo'q, hammasi рандомный qizlar ko'chadagi. Manga qarang, o'zi hammani emotsiyasini vau deb olib chiqasiz, o'zi реальный bor narsami? Qani aktris, bitta ko'ringmi? Hozir. Deydimi bu hidi? Да, hozir ko'rsataman. Ko'rsating. Tishlari ham такой ekanmi? Qani? Vau. Чёткий gani bunaqada, shu boshqacha gapiryapti-yu. Нормальный atir bunaqa 99 mingdan arzondan sotyapsizlar buni. Yo'q, bu 99 ming emas. Kim aytdi 99 ming? Qilyapsiz-ku internet saytlarida 99 ming. Bozorlarda, uzun marketlarda ham chiqib ketib qoldi bu narsa. Заказ qilasiz, umuman butilkasi boshqacha, boshqacha narsa keladida. Ishonmanglar, 99 ming, 49 mingga u atir emas, u просто туалетная вода bo'ladi u. Originali Piyola marketda. 5 ta bonusi ham faqat Piyola marketda. Odamlar ko'p aldanib жалоба qilyapti-da bizga ham. Ha.